Ayollar har kuni nonushtaga nima tayyorlab oila a'zolarimni lol qoldiraman deb bosh qotiramiz. Bugungi retsept bo'yicha 12 kishi maza qilib nonushta qilishi mumkin. Tuxumga tuz, yog' qo'shib yaxshilab aralashtirib olamiz. Qizib turgan tovada yupqa-yupqa qilib har ikki tarafini quymoqlarni pishirib olamiz. Начинка si uchun har doimgidek halol, asl baraka kolbasalardan foydalandim. Kolbasani to'rtburchak qilib mayda qilib to'g'rab olamiz. Kartoshkani qaynatib, pyure qilib tayyorlab olamiz va yaxshi ko'rib yeydigan сыр ingizni qo'shsangiz bo'ladi. Kartoshka, сыр, to'g'ralgan kolbasani yaxshilab aralashtirib olamiz. Endi birin-ketin quymoqlarni ichiga tayyor bo'lgan начинка dan solib chiqamiz. Xuddi videoda ko'rsatilgandek qilib, quymoqni ichiga начинка ni solib, o'rab chiqiladi. Listga pergament qog'oz solib, tayyor o'ralgan quymoqlarni terib chiqamiz. Ustiga yupqa-yupqa qilib to'g'ralgan saryog'ni qo'yib chiqamiz. 180 gradusda 10 daqiqa pishirib olamiz. Mazali, to'yimli nonushta tayyor bo'ldi. Sizga retsept yoqqan bo'lsa, layk bosib, nonushtaga nima tayyorlasam ekan deb o'tirgan dugonangizga videoni yuborib qo'ying. Agar ishtahangiz ochilgan bo'lsa, Robiyangiznikiga mehmonga keling.